Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz do'stlar, kanalimda ko'rib turganimdan yana bog'oyatda xursandman. Kanalimda ma'zur tutasiz, ozgina video kamroq bo'lib qoldi minuti. Shunday bo'lsa ham qo'ldan kelgancha harakat qilib, ona bola sigirlari narxlarini ko'rsatib borishga harakat qildik. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Like bosishni ham unutmang. Oldindan rahmat. Bir aylık olası.